بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم عزيزلر مخلص ومخلصلرمز تصدق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تركون صحبتلرمز دوام يتركمز سيز عزيزلردن عذر سوريان خالده يانا بربار فكرمزنا ايت قويمخشمز عزيزلر Biz Rasulimiz alayhi salatu vasallamning hayotlarini nihoyatda qisqa holatda bayon beryapmiz. Agar imkoniyatimiz bo'lganda edi, har bir kunlarini, har bir daqiqalarini, har bir olgan nafaslarini birgalashib eslab, xursand bo'lgan joylarda xursand bo'lib, qayg'u ko'rgan joylarda qayg'uga botib, kulgan joylarda kulib, yig'lagan joylarda yig'lab o'tirardik. Lekin vaqtimizni e'tiboridan biz nihoyatda qisqa qilib aytyapmiz. Va yana shuni aytib qo'yishimiz kerakki, payg'ambarimiz alayhi salot va salamning tarixlari, oilalari, farzandlari haqida kitoblarda juda ham ko'p voqealar, hodisalar berilgan. Afsuski, ba'zan mubolag'a bo'lganlari ham, ba'zan uni ichida sahih bo'lmaganlari ham bor ekan. Hatto bizni o'zimizni tomonimizdan ham ba'zan bundan 20-25 yil muqaddam, hali internet, hali bunday taraqqiyot bo'lmasdan turib, qo'limizga tushgan har qanday arab tilidagi kitobni sahih bo'lsa kerak degan umid bilan, gumon bilan o'qib, hatto ma'uza qilgan holatlarimiz ham bo'lgan ekanki, hozir bilsak, uni ichida juda ko'p voqealari to'qima yoki mubolag'a ekan. Alloh bizni o'zi kechirsin. Lekin hozir endi azizlar, taraqqiyot shunday rivojlandiki, Biz internetni o'zida o'tirib, qaysi so'zi to'g'ri-yu, qaysi noto'g'riligini bilib olish imkoniyatini topyapmiz. Shuning uchun ba'zan so'zlarimiz avvalgi aytgan mavizalarimizga munosib kelmasa, yoki ba'zi domlalarning tarixiy voqealarini bergan bayonlari biznikiga, bizniki boshqalarga to'g'ri kelmasa, buni to'g'ri tushunishlaringizni xohlagan bo'lardik. Maqsadimiz tarixiy tortishuvlar emas, maqsadimiz siz bizga Rasulimiz alayhi salatu vasallamning hayotlarini o'rganib muhabbatimizni ziyoda qilishlikka ta'lim olmoqlikdir. Modomiki shunday ekan, biz Rasulimiz alayhi salatu vasallamning hayotlarida bo'lib o'tgan muhim voqealardan birini bugun eslab o'tmoqchimiz. Zero buni gapirish juda og'ir azizlar. Bugun sizlarga aytib bermoqchi bo'lgan voqea qalbimizni larzaga keltiradi. Chunki Rasulimiz alayhi salatu vasallamning hayotlaridagi eng oxirgi og'ir sinovlardan bittasi edi. Ma'lumingizki, Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam hamma farzandlaridan bu dunyodan o'tishdan oldin judo bo'lganlar. Faqatgina Fatima onamiz Rasulimiz alayhi salatu vasallamdan keyin 6 oy yashab olamdan o'tganlar. Ungacha hamma farzandlarini o'zlari qabrga qo'yganlar. Ha azizlar, qiyinchilik zahmatda namuna bo'lgan bu zoti babarakot bizga farzandlardan judo bo'lishlikda sabr qilishlikni ham o'rgatib ketdilar. Farzanddan judo bo'lishlik og'ir ekanligini farzandidan judo bo'lganlar biladi. Qizlarini birma-bir qabrga qo'ygan, har birlarining janozasini o'zlari o'qigan Rasulimiz alayhi salatu vasallam 60 yoshga kirganlarida Moriya Qibtiya onamizdan dunyoga kelgan o'g'illari Ibrohimdan ayrilishlari og'ir imtihon edi. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam Xadicha onamizdan boshqa biror onamizdan farzand ko'rmadilar, lekin Alloh haqqazza va jalla asli misrlik bo'lgan Muqavqis tomonidan sovg'a qilib berilgan joriya bo'lgan Moriya Qibtiya radhiyallohu anha onamizdan bir farzand ko'rgan edilar. Farzandlarini bobolari ismlari Ibrohim alayhisalomga qiyoslab Ibrohim deb qo'ygan edilar. Shu darajada xursand bo'lib ketgan edilarki, hammaga e'lon qilgan edilar. Alloh menga o'g'il berdi. Alloh menga farzand berdi deb hammaga aqiqalar qilib uni ismini Ibrohim deb qo'ygan edilar. O'g'illarini emiz berishlik uchun shahar chetida Madinaning janubidagi bir temirchini ayoliga bergan edilar. Tez-tez bolasini ko'rgani borib turar edilar. Ba'zan o'zlari borardilar, ba'zan Anas ibn Malik radhiyallohu anhu hamroh bo'lardilar, ba'zan ba'zi sahobalar hamroh bo'lardilar va ular Rasulimiz alayhi salatu vasallamni o'g'illari Ibrohimga qay darajada muhabbat ko'rsatayotganini ko'rib havas qilardilar. Rasulimiz alayhi salatu vasallamning o'g'illari Ibrohim 15 oylik yoki 16 yoki 18 oylik turli xil rivoyatlar bilan 2 yoshga yetmagan bir holatga ekanliklarini aytadilar. Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu bilan bordilar. Borganlarida ne ko'z bilan ko'rilsinki, o'g'illari Moriya onamizning quchoqlarida oxirgi nafasini olayotgan edilar. Rasulimiz alayhi salatu vasallam kirganlarida ko'zlarini quvonchga to'ldirgan bu farzandlari endi ona qo'lida oxirgi nafasini olib turibdilar. Eng shirin yosh, eng go'zal yosh farzandi bor otalar bilamiz.
bolamiz 1.5 yashar, 2 yashar bo'lgan mahalda shunday chiroyli bo'lib ketadi. Tillarini, ba'zi harflarini talaffuzlarda buzib gapirishlari ham unga yarashadi. Erkalanishliklari, otani bo'yniga osilishliklari, bolamizdan chiqayotgan jannat hidlari qanchalik darajada huzur halovat qilishligini hammamiz bilamiz. Endi mana shu yoshda bunday boladan ayrilish musibatini og'ir ekanligini ham qalbimiz bilan his qila olamiz. Rasulimiz alayhissalotu vasallam kirib qarasalar, o'g'illari shu holatda turibdi. O'g'illari oxirgi nafasni olyapti, nafas olishlik, nafas chiqarishlikka qiynalyaptilar, nafas bo'g'ilib chiqyapti. Rasulimiz alayhissalotu vasallam buni ko'rib qiynalib ketdilar. Moriya onamiz payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni qo'llariga olib bolasini berdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam qo'llariga olar ekan o'zlaridan yosh oqib yig'ladilar. Bu holatni ko'rgan Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu hayron bo'lib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, yig'layapsizmi?" dedilar. Ya'ni Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'lim bo'lganda, musibat bo'lganda yig'lashlikdan qaytarardilar. Shuning uchun yig'layapsizmi deb qoldilar. Shunda Rasulimiz alayhissalotu vasallam Abdurrahmon ibn Aufga qarab, "Ya ibn Auf, innaha rahma. Yig'layotganim bu rahmdandir." Chunki payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam yig'laganda Alloh bilan urushib, janjallashib, yoqa yirtib yig'lashlikdan qaytarardilar. Lekin endi rasulimizning yig'lashliklari, ko'zdan yosh oqib yanoqlarini uyutishliklari bu rahmat yig'isi, rahim yig'isi, bu otalik mehri edi. Payg'ambarimiz alayhissalom qo'liga bolalarini o'g'illari Ibrohimni olar ekan, unga qarab innal ayna tadma wal qalb yahsan, ko'zlar yoshlandi. Qalblar mahsundur. وَلَا نَقُولَ إِلَّا مَا يُرْضِي رَبَّنَا Ama biz Rabbimiz razı bo'ladigandan başka gapni gapirmaymiz. اِنَّ بِفِرَاقِكَ يَا إِبْرَاهِيمُ لَمَحْزُونُونَ dediler. O'g'illariga qarab, ey İbrahim, ko'zlar yoshlanmoqda, qalblar mahzun bo'ldi, ama Allah razı bo'ladigan so'zdan başka gapni gapirmaymiz. Sendan judo bo'layotganimizdan xafamiz bolam dedilar. O'g'illari Ibrohimni olar ekan bolam Allohning taqdirida rozi bo'lishlikdan boshqa narsaga mani qo'limdan hech narsa kelmaydi dedilar. Bolalarning yuzlariga yuzini bosib turdilar. Shu holatda o'g'illari Ibrohim olamdan o'tdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam bundan qattiq mahzun bo'ldilar va albatta ko'zlaridan yosh oqizdilar. O'g'illari Ibrohimni mana shu joyda sahobalar yuvdilar, kafanladilar va Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'zlari janozasini o'qidilar. Qanchalik og'ir imtihoni azizlar. Kechagina ko'ngillariga xursandchilik berib turgan, ko'zingizni quvonchi bo'lib turgan farzand uchun o'zi otani janoza o'qishligi qanchagam og'ir imtihon. Rasulimiz alayhissalom shuni qildilar. O'g'illarini qabrga qo'ydilar, ustiga suv sochdilar, keyin qabrga qarab aytdilarki, "Ey Ibrohim bolam," dedilar. "Hozir seni oldinga ikki farishta keladi. Ular so'rasalar, Robbim Alloh degin. Payg'ambarim otam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam degin. Dinim islom dini degin," deb aytib turdilar. Orqada Hazrat Umar radhiyallohu anhuni yig'lab yuborgani eshitildi. Rasulimiz alayhissalom hayron bo'lib, "Ey Umar ibn al-Xattob, nega yig'layapsiz?" dedilar. Shunda ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, "Bolangiz hali go'dak edi, balog'atga yetmagan, uni gunohlarini yozilishlikka qalam ishlamagan, sizdek ulug' zotni farzandi bo'lib dafn qilgan bolangizga hozir farishta kelib so'roq-savol qiladi, deyapsiz. Men esa balog'atga yetganman, qalamlari yozilgan, men sizdek otasi yo'q bo'lgan zot qabrga kirganda nima qilaman?" deb yig'ladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu mahzunlik bilan qabrdan qaytdilar. Ertasiga hatto quyosh tutildi. Odamlar o'sha quyosh tutilganidan qo'rqib ketib, Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'g'illari Ibrohimning vafotidan quyosh ham tutildi deb aytdilar. Shunda Rasulimiz alayhisolam minbarga chiqib, "Quyosh va oy Allohning alomatlaridandir. U biror bir kishi olamdan o'tsa yoki tug'ilsa tutilmas," deb undan qaytardilar. Hatto shu holatda ham insonlarni g'uluvga ketishlikdan, haddidan oshishlikdan qaytargan zotga salovat va salomlarimiz bo'lsin. Ha azizlar, Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam doimo bizga namuna bo'lgan. Farzanddan ayrilish og'ir. Bugun bu gapni aytayotganimizda bizni farzandidan ayrilgan insonlar ham eshitayotgan bo'lishi mumkin. To'g'ri, bu og'ir musibat. Go'zal farzandingizdan, o'g'lingizdan, qizingizdan ayrilgan bo'lsangiz, Alloh siz azizimizga sabr bersin. Rasulimizdan o'rnak oling. Birma-bir, birma-bir farzandlarni qabrga topshirib,
Alloh rozi bo'ladigan so'zdan boshqa gapni gapirmayman degan rasulimizdan o'rnak oling. Og'ir musibatda Alloh sizga sabrni mana shu zotdan o'rganishlikni nasib qilsin. Rasulimiz alayhisolatu vasallam davrlarida payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning suhbatlariga bir inson bolasini yetalab olib kelarkanlar. Balog'atga yetgan bolasi bor ekan. Har kun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam oldiga birga suhbatlariga olib kelar ekan. Payg'ambarimiz alayhisolam bir kuni suhbat qilayotganda haliga odamni yonida o'g'li ko'rinmay qopti. Shunda payg'ambarimiz alayhisolam uni chaqirib, "Doim yoningda o'g'ling bilan kelarding. Bugun o'g'ling ko'rinmadi-ku?" deganda u odam yig'lab yuborib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, o'g'lim vafot etib qoldi" dedilar. Otaning yig'laganini ko'rgan Rasulimiz alayhisolam unga qarab, "O'g'lingni yaxshi ko'rarmiding?" dedilar. "Ha, ya Rasululloh. Juda ham yaxshi ko'rardim." "O'sha yaxshi ko'rgan o'g'ling u dunyoda sen jannatning qaysi eshigiga borsang, o'sha eshigida oldida seni kutib olishdan xursand bo'lmaysanmi bo'lmasa?" dedilar. Bu esa katta iltifot edi azizlar. Bugun biz Rasulimiz alayhisolatu vasallamning bolasidan judo bo'lish musibatini qisqa bir holatda aytyapmiz, ammo bu holatlarni til bilan aytish ojizdir. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning holatlarini tushunishlik uchun o'shini ko'zi bilan ko'rishlik kerak edi. Ammo biz eshitib turib shuncha mahzun bo'ldik. Bu mahzunlikda Rasulimiz alayhisolatu vasallamga yelkatosh bo'lgan sahobalardan Alloh o'zi rozi bo'lsin. Va bugungi tarixdan, bugungi voqeadan har kim o'ziga xulosa olib, Allohdan doimo sabrda, qanoatda turishligimizni Alloh nasib qilsin. Va Rasulimiz alayhisolatu vasallamga muhabbat va sadoqatlarimizni ziyoda qilsin. Allohumma salli ala sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in. Muslimun us Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy diniy ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Bismillahirrohmanirrohim. 10-chi hijriy sana. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Makka'dan Madinaga kelganiga 10 yil bo'ldi. Orada qancha urushlar bo'ldi, o'zingiz guvohi bo'lganingizdek. Farzandlaridan, Ibrohim o'g'illaridan ayrildi. Mana shu holatda turgan bir paytda hammani g'azabga keltiradigan bir xabar tarqab qoldi. Ayni shu yili Madinaning chekasida uzoqroq joydagi bir Yamoma degan joydan Hanif qabilasidan bo'lgan Musaylima ibn Habib degan bir odam chiqib, o'zini payg'ambar deb e'lon qildi. Hatto shu darajada bo'ldi kim yolg'onchi Musaylima deb nom oldi bu tarixda. Mana shu Musaylima kazzob payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga o'zini ikkita elchisini maktub bilan yubordi. U kelib payg'ambarimiz alayhisolamga xatini o'qib berar ekan, Allohning elchisi Musaylimadan Allohning elchisi Muhammad alayhisolamga deb o'qidi. Shunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bundan juda g'azablandilar. Haliga elchilarga qarab, "O'zingizlar nima deysizlar?" dedi. Ular, "Biz Musaylimani payg'ambarligiga iymon keltiramiz" dedi. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam, "Elchiga o'lim yo'q degan qonun qoida bo'lmaganda men sizlarni hozir jazolar edim" dedi-da, ularga xatni javobini yozib berdi. Xatda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Allohning elchisi va rasuli Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan Musaylima kazzobga deb yozgan edi. Musaylima xatida yerni ikkiga bo'lishlik, yarmiga siz ey Muhammad sallam, yarmiga men payg'ambarlik qilaman degan da'voni qilgan edi. Payg'ambarimiz alayhisolam unga javob berib, "Bu yer va osmon Allohniki, xohlagan kishiga uni meros qiladi" deb yozdi va uni kazzob ekanligini, payg'ambar emasligi haqida ogohlantirdi. Lekin oradan bir qancha vaqt o'tib o'tmasdan Musaylima kazzobning fujuri, isyoni ortib ketdi. Yolg'oni hamma joyga tarqashni boshlagandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam unga yana maktub yozdilar. Va bu maktubni sharafli vazifani Rasulimiz alayhisolatu vasallam nomidan elchi bo'lib oborib berish yosh sahoba bo'lgan Habib ibn Zayd radhiyallohu anhuga nasib qildi. Habib ibn Zayd uning otasi Zayd ibn Osim bo'lib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga sadoqatli sahobalardan, u zotga o'sha 70 ta Aqabada bay'at qilganlar ichida biriga bo'lgan sahobadan edi. Onasi ham Nasiba binti Kab payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga doim xizmatda bo'lgan, Uhud kunida u zotni oldida himoyada turgan va farzandlarini ham Rasulimiz alayhisolatu vasallamning himoyasiga jalb qilgan ayol edi. Lekin o'sha kunlari Uhudda Habib ancha yosh bo'lganligi uchun unda ishtirok eta olmadi. Ammo bugun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Habib ibn Zayd radhiyallohu anhu ga katta bir vazifa topshirildi. Yosh bo'lishiga qaramay jasoratli bo'lgan
sadoqatli va muhabbatli bo'lgan Habib radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning maktublarini Musaylima Kazzobga olib borib berdi. Musaylima Kazzob ushbu xatni o'qir ekan g'azabga to'ldi. O'zini atrofida shotirlarni yig'ib Habibni olib keldi radhiyallohu anhu. O'tkizib qo'yib Muhammad alayhisalom kim? Uni payg'ambarligiga iymon keltirasanmi dedi. Shunda Habib radhiyallohu anhu yosh navqiron yigit juda ham go'zal bo'lgan bu yigit Musaylimaga qarab ashhadu alla ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu deb iymon keltirdi. Unga Musaylima Kazzob menchi dedi. Uni bu gapiga mani qulog'im eshitmaydi bunaqa gaplarni dedi. G'azablangan Musaylima Habibning a'zosidan bir joyini kesib olishlikka jallodga buyurdi. Jallod Habib radhiyallohu anhu da bir a'zosini kesib oldi. So'ng yana savol berdi. Muhammad alayhisalom kim? U javob berdi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Men guvohlik beraman, Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad sallallohu alayhi va sallam Allohning payg'ambaridir deb guvohlik keldi. G'azablangan Musaylima men kimman dedi. Yana meni qulog'im eshitmayapti bu gapni dedi. Har bir gapiga masxara omuz javobni eshitayotgan Musaylima g'azab otiga mindi. Va jallodga har bir javobdan keyin Habib radhiyallohu anhu ning bir a'zosini kesib olishlikka buyurdi. Qulog'idan ayrildi, lablaridan ayrildi, jismlaridan ayrildi. Hamma yog'ini birma-bir kesilib, qadar savol-javobga bir xil javob berdi. Oxiri yerda Habib radhiyallohu anhu da maydalangan jasadi va oxirgi marta lablari bilan pichirlab, Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad alayhi salom Allohning payg'ambaridir deb jon bergan buyuk bir zotning jasadi qoldi xolos. Bu xabarni eshitgan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam nihoyatda xafa bo'lib ketdilar. Elchiga o'lim yo'q degan qoidani ham unutgan, vahshiylashgan bu xoinni qilgan ishi hammani qalbini larzaga keltirib yubordi. Keyinchalik Xolid ibn Validni boshchiligida Yamomaga borib jang bo'ldi. Unga qarshi urushishda hatto Hamza radhiyallohu anhu qotili bo'lgan vahshiy ishtirok etib Musaylimani yer tishlatdi. Azizlar, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalari u zoti barakot uchun, dini uchun, yurti uchun, iymoni uchun sobit qadam bo'lib xizmat qilib o'tdilar. Alloh hammalarimizni diniga, iymoniga, islomiga, vataniga, oilasiga sadoqatli, vafoli bo'lishligimizni nasib aylasin. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalam, azizlar, Madinai Munawvaraga hijrat qilganlaridan 10 yil o'tdi. Rasulimiz alayhisolatu vassalam 40 yoshda payg'ambarlik vazifasini qabul qilib olgan edilar. Va bu risolat vazifasini ado qilishlikda o'zingiz shohidi bo'lganingizdek qancha-qancha qiyinchilik va mashaqqatlarga, azor va g'ibat va tuhmatlarga ham sabr qildilar. Asosiy o'zini qarindoshlardan bo'layotgan qancha jabr va ustamlarga hammasiga Alloh haqqazza va jallaning bergan buyuk topshirig'i risolat payg'ambarlik vazifasini bajarish asnosida juda katta namuna qilib sabrni bizga ko'rsatib berdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam Makkada mushriklarni ozoriga chidab Qur'oni Karimdagi har bir oyatlarni yetkizib yurar ekan 622 milodiy sanaga kelganda o'zingiz shohid bo'lganingizdek hatto o'zini tug'ilib o'sgan yurtidan ham chiqarishdi. Payg'ambarlik vazifasini bajarish davrida azizlar Hadicha onamizdan, amakilari Abu Talibdan, amakilari Hamza radhiyallohu anhu'dan, qancha-qancha buyuk-buyuk ashoblaridan, Fatima onamizdan boshqa hamma farzandlaridan judo bo'ldilar. 10-chi hijriy sana Madina Munavvarida turganlarida endi Alloh haj ibodatini buyurdi. Va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam haj qilishlikni niyat qildilar. Va bu niyatlarni butun sahobalarga yetkizdi. Bu Hajjatul Vado deb atalinadi tarixda. Buni aytmasdan, buni eslamasdan o'tolmaymiz. Hajjatul Vado deb olishligi aslida birinchi haj ham deyiladi, ammo ko'proq Hajjatul Vado deb kelinadi, chunki bu vidolashuv haji edi. Haj farz bo'lgandan keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam faqatgina bir marta haj qildilar xolos. Boshqa haj qilishlik u zotga nasib etmadi. Ehtimol kim payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shu hajdagi suhbatlari vasiyat ekanligini sahobalar bildi yoki bilmadi. Bilganlari Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar singari zakovatli zirak sahobalar Rasulimiz alayhisolatu vasallamni Hajjatul Vado'da qilgan vidolashish suhbatlarini
vasiyat o'rnida qabul qilib yig'lagan edilar. Shunday qilib azizlar, Zulqa'da oyining 25-sida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan birga Makka-i Mukarramaga haj qilishlik uchun safarga chiqdilar. Bu safar hamma onalarimiz birga hamroh bo'ldilar. Hammalari bilan birga chiqdilar. Zulxulayfa degan joyga kelganda ajib bir baraka bo'ldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga bir go'dakni ko'tarib keldilar. Abu Bakr bu go'dakni ko'targanidan xursand bo'lganidan o'ziga sig'mas edilar. Bildilarki Rasulimiz alayhisolatu vasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qizlari Asmo onamiz ko'z yoritdilar. Endigina tug'ilgan chaqaloqni Rasulimiz alayhisolatu vasallamni oldilariga olib keldilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam uni o'ng qulog'iga azon, chap qulog'iga iqomat aytdilar. Va xurmo chaylab tanglayini ko'tarib tahnik qildilar. Qandagan baxtli go'dak bo'ldi. Uning vujudiga, uning tanasiga butun olamlarga rahmat bo'lgan Rasulimiz alayhi salatu vasallamning so'laklari hidoyat, iymon va taqvo xamir turishi bo'lib kirdi. Bu Asmo onamizning bolasi tug'ilishligi baraka bo'ldi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qutlab muborakbod qilar ekan, mana shu Zulhulayfa degan joyda Rasulimiz alayhisolatu vasallam g'usl qildilar va hammani ihromga kirishlikka amr qildilar. 100 ming sahoba hamroh bo'ldi. Hammalari o'sha joydan ihromga kirdi va hammalari labbayka allohumma labbayk deb talbiya aytib yo'lga chiqdilar. Bir paytlar Ka'bani tavof qilishlikka ham ruxsat berilmagan, hatto Hudaybiya sulhini tuzib qaytishlikka majbur bo'lgan, Ka'batullohda namoz o'qimoqchi bo'lganida tosh bo'ronga uchragan Rasulimiz alayhisolatu vasallam endi Allohning marhamati bilan 100 ming sahoba ila "Ey Robbim, seni chaqirig'inga labbay deb javob beramiz" deb Makka tomon ketdilar. Ular Madinadan yurib-yurib Makka-i Mukarramaga yetib bordilar. Mana shu joyga kirishlari bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallam haj amallarini ularga boshladilar va avvalgi umra qilgani kabi quduqdan o'zlari paqirda zamzam suvini olishlikni xohlardilar. Aytdilarki, "Men o'zim paqirni solib zamzam suv olmoqchi edim, lekin mana shu ishim sunnat bo'lib qolib, mendan keyingi ummatimga mashaqqat va mushkul bo'lmasin deb qo'rqaman" dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam haj amallarini to'la to'kkiz bobomiz Ibrohim Halilulloh qilganidek qilib ado qildilar. Asta-asta hammalari birga yurib, o'sha kundagi ibodatlarni bajardilar. Yo'llarda bir qancha voqealar, bir qancha hodisalar bo'ldiki, biz bularning hammasiga to'xtalib o'tmadik. Rasulimiz alayhisolatu vasallam 8-chi Zulhijjada Minoga bordilar. Undan keyin o'zlari ham o'sha kuni Minoga borib turdilar-da, bomdod namozini o'qiganlardan keyin yo'lga tushdilar va Zulhijjaning 9-chi kuni juma kuni Arafatga bordilar. Peshingacha o'sha joyda turib, quyosh tepadan oshib tog' g'arbga og'a boshlaganida birdan amr qildilar. Odamlarga aytdilar, "Jim bo'lsin" deb buyurdilar. Hamma jim bo'ldi. 100 ming haj qilmoqchi bo'lgan sahobalar boshlariga qush qo'nsa uchib ketmaydigan darajada jimlik bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning suhbatlariga quloq sola boshladi. Sahobalar aytadilarki, "Biz payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning Hajjatul Vado'dagi oxirgi xutbalarini eshitganimizda, bu xutba ya'ni mavize emas, go'yo vasiyatga o'xshab ketgan edi" deydi. Ko'pchilik ko'ziga yosh olib eshitgan edi shunda. Ushbu xutbalardan parchalar keltiramiz siz azizlargaki, biz ham 14 asr muqaddam go'yo sahobalar bilan birga Arafat tog'ida turib Rasulimiz alayhisolatu vasallamga quloq solgandek quloq solaylik. Muslimun us Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy diniy ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulimiz alayhissalotu vassalom Qasvo tuyasida turib mavizasini boshladilar. Arafat tog'ida turib o'qilingan bu xutbalari uzun bir va'z bo'ldi. Go'yoki vasiyat bo'ldi. Ushbu va'zni aytganlardan keyin Rasulimiz alayhisolatu vasallam 3 oy yashab olamdan o'tgan edilar. Ehtimolki, shuning uchun ham bu mavizasi butun insoniyatga omonat vasiyat o'laroq bo'lgan bo'lsa ajab emas. Rasulimiz shunday dedilar: "Hamd va sano Allohga bo'lsin. Uni ulug'laymiz. Unga hamd aytamiz. Undan yordam so'raymiz va mag'firat tilaymiz. Unga tavba qilamiz
yomon amallarimizdan, o'z nafsimizni sharridan Alloh panohiga qochamiz. Alloh yo'lga solganini adashtiradigan yo'qdir. Olamni yaratgan u yolg'iz o'zidir. Uni sherigi yo'qdir. Guvohlik beraman kim Muhammad sallallohu alayhi va sallam uning quli ham payg'ambaridir. Ey Allohning bandalari, sizlarni taqvoli bo'lib Allohdan qo'rqishlaringizni tilayman. Hammangizni Allohning to'at ibodatiga chaqiraman. Sizlarga nima narsa foydali bo'lsa shuni aytaman. Ya Yuhannas, ey odamlar, mendan shu so'zlarni aniqlab olinglar. Shu yildan so'ngra yana bu yerda sizlar bilan ko'rishamanmi yoki yo'qmi, buni bilmayman. Shuning uchun bugun sizlarga ko'p narsalarni aytib topshirganman. Ey odamlar, sizlarni qoninglar va molinglar bir-birlaringa haromdir. Shu kundan boshlab qiyomatgacha bu hukm o'zgarmasdir. Shu oyda, shu shaharda, bu Arafa kunining hurmatini saqlagandek, ularning ham hurmatini saqlanglar. Har kimga bir kishi omonat qo'ysa, uni hech xiyonat qilmay egasiga topshirsin. Bu kundan keyin hech kim sudxo'rlik qilmasin. Islom dinida bu ish haromdir. Ey odamlar, shuni bilinglarki, xotinlaringiz sizlarni yordamchilaringizdir. Ularni boshlariga ega bo'lolmaysiz. Alloh omonati bilan ularni oldingiz. Alloh amri bilan sizlarga halol bo'ldilar. Shunday bo'lgach, xotinlarga zulm qilishdan saqlaninglar. Ey odamlar, mu'min mu'minning qarindoshi, aka-uka og'asidir. Mu'minlar bir-birlariga o'zlari suyib bermasalar, o'zlari rozi bo'lib bermasalar, roziliksiz bilan olgan mollari haromdir. Meni bu so'zlarimni eshitdinglarmi? Yetkazdimmi deb qo'yardilar rasulimiz. Sahobalar, eshitdik, yetkazdingiz deb aytdilar. Payg'ambarimiz alayhisalom osmonga yuzlarini qaratib, Allohim, bandalaringa buyruqlaringni yetkazdim. O'zing guvoh bo'l deb qo'yardilar. So'ng yana davom ettirdilar. Ey odamlar, yaratgan Alloh birdir. Barchalaring bir Allohning bandalaridirsiz. Otanglar birdir. Barchalaringiz odamdan tarqalgansizlar. Odam esa tuproqdan yaratildi. Kim taqvolik bo'lsa, Alloh oldida qadri shudur. Arabni ajamdan ortiqligi yo'qdir. Kim taqvoli bo'lsa, ana shu ortiqdir. Ey bora Xudoyo, Allohim o'zing guvoh bo'l, seni amringni bandalaringga yetkazdim. Mening ushbu so'zlarimni ushbu joyda hozir bo'lib turganlar, bu joyda bo'lmagan g'oyiblarga yetkazinglar. So'zlarimni eshitganlar, eshitmaganlarga yetkazsinlar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam mana shunday ma'uza qildilar. Sahobalar hammalari sidqi dildan, yurakdan eshitdilar. Ayni mana shu ma'uzani qilayotgan mahalda azizlar, Qur'oni Karimdagi eng buyuk oyatlardan biri nozil bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolam tuya ustida turganlarda vahiy kelishlik holati bo'lib qoldi. Vahiy qabul qilganligidan keyin sahobalarga qarab Qur'oni Karimdagi mana bu oyatni nozil bo'lganini yetkizdilar. Estaizu billah, al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islam dinan. Ya'ni Alloh taolo, bugun sizlarni dinlaringizni mukammal qildim, kamoliga yetkazdim. Barcha ne'matlarni itmomiga yetkazdim. Sizlar uchun islom dinini xohlab, uni sizlarga din qildim. Ushbu oyat nozil bo'lganda dinimiz mukammal bo'lganligini va dinimizni islom dini ekanligiga Allohni rozi bo'lganligi va barcha ne'matlar itmomiga yetkazilganligini bayoni bor edi. Oyatning azamatidan, oyatning ulug'ligidan payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam minib turgan tuyalari yerga cho'kib qolgan edi shunda. Mana shu kuni hammalar xursand bo'ldilar. Dinimiz mukammal bo'libdi, ne'matlar oxiriga yetibdi deb xursand bo'ldilar. Demak, endi Qur'on oyatlari boshqa nozil bo'lmaydi. Endi boshqa hukmlar kelmaydi. Hamma mana shunga xursand bo'lib turgan bir pallada Hazrat Umar yig'ladilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam, "Ey Umar, nega yig'layapsiz?" dedilar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu, "Ya Rasululloh, dinimiz har kuni o'smoqda edi. Bir narsa mukammallikka yetgandan keyin endi u asta orqaga ketadi deb yig'layapman," dedilar. Rasulimiz tabassum qilarkan, "To'g'ri aytasiz," dedi. Hamma xursand bo'lib turgan bir paytda
Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ham yig'lardilar. Sahobalar oldilari kelib, "Ya Abu Bakr, nega yig'laysiz? Axir bugun bayram-ku, dinimiz mukammal bo'ldi. Hamma ne'matlar itmomiga yetdi. Dinimizni islom dini deb atalib bizga ato qilindi. Alloh bunga rozi bo'ldi. Siz nega yig'laysiz?" deganlarida Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, "Sizlar oyatning ma'nosini tushunmayapsizmi? Modomiki endi dinimiz mukammal bo'lgan bo'lsa, endi boshqa Qur'on oyatlari kelmaydigan bo'lsa, endi Allohning hukmlari yer yuziga boshqa kelmasa, demak Rasulimiz alayhisolatu vasallamni payg'ambarlik xizmati oxiriga yetibdi. U zotdan ajralishlik vaqti kelibdi" deb yig'ladilar. Sahobalar buni eshitib hammalari yig'lab yubordilar. Bu xabar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelganda, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu, "Sizlar ichingizda eng olimingiz ekanligi bilinib turibdi" dedilar. Mana shu kuni bütün sahabeler Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dan amanet olarak uşbu nasihatlerini, uşbu mavizelerini eşitip, mana azizler 14 asır buldu ki biz geçe yetip gelmekte. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam mana şu cayda mavizelerini tüketip Mino'ya karab gittiler. Mino'ya barıp şeytan'a taş atış marasımını otkizgeni geldiler. Ve bu yerden biraz vaz kıldılar. U joyda odamlarga zinoni haromligi, zinoni ziyonlari haqida gapirdilar va yana qaytadan ta'kidlab insonlarning qonini to'kish harom ekanligini aytib o'tdilar. Insonlar bir-birini molini zo'rlik bilan olishdan qaytardilar, ularni obro'sini tushirishdan ham qaytarib, bu ishni ham harom ekanligini Minoda yana bir bor eslatdilar va yana bir karra "Allohim, seni buyrug'ingni yetkazdim" dedilar. So'ng sahobalarga qarab, "Men sizlarga Allohning buyruqlarini yetkazdimmi? Men sizlarga Allohning buyruqlarini yetkazdimmi?" dedilar. Sahobalar, "Ore, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, yetkazdingiz" dedilar. Rasulimiz yana osmonga qarab, "Alloh, seni buyruqlaringni, omonatingni yetkazdim. O'zing guvoh bo'l" dedilar. Ushbu omonat bizlarga qadar yetib keldi azizlar. Bugun Rasulimiz alayhissalotu vasallam qayta-qayta ta'kidlab, mu'minlarni bir-birlariga qoni harom, moli harom, obro'sini tushirish harom degan narsaga qanchalik darajada amal qilyapmiz, o'zimizni vijdonimizga qaraylik. Payg'ambarimiz alayhissalom bu so'zlarni yetkizar ekanlar Allohni guvoh qilgan edilar. Buni doimo yodimizda tutmoqligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam qurbonlik qiladigan joyga yetib keldilar va Madinadan chiqishlarida 100 ta tuya qurbonlikka olib oldilar. Mana shundan 60 tasini o'z qo'llari bilan qurbonlik qildilar. Qolganlarni Hazrati Ali'ni vakil qilib o'z nomidan qurbonlik qilib so'yishlikka buyurdilar. Minoda 2 kun turib, 3-chi kuni tushdan keyin Makkaga qarab ketdilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamda chodirlari Mino tog'ida Muhassab degan joyga tikilgan edi. Xufton namozi o'qilguncha shu yerda turib, bir ozgina uxlagandan keyin kechqurun Makkaga kirib bordilar. Sahar vaqtida Vido tavofini qilgandan so'ng Madinai Munavvaraga qarab yo'lga tushdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam eng oxirgi hajni va eng oxirgi Arofatdagi o'zlarini vidolashuv so'zlarini aytib qaytdilar. Mana shu voqeadan keyin payg'ambarimiz alayhissalom 3 oy yashadilar. Muslimun us Andijon viloyati vakilligi muslimun.uz saytining rasmiy diniy ma'rifiy kanali. Bizni kuzatib boring. Biz siz bilan doimo birgamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin val aqibatu lil muttaqin vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram azizlar, tasadduq ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam turkum suhbatlarimizni qilib, Alloh qodir qilgancha Rasulimiz alayhissalomning hayotlaridan ba'zi parchalarini o'rgangan bo'ldik. Bugun endi azizlar, ko'zimizda yosh bilan, qalbimizda mahzunlik bilan, vujudimiz titragan holda Rafiqul A'lo sari Rasulimizning bu dunyodan bizlarni tashlab ketishlarigacha yetib keldik. Shunday ekan, bugun siz azizlar bilan Rasulimiz alayhissalotu vasallamdan judo bo'lish tarixini o'rganamiz. U zotga salovat va salomlar aytib, u zot bilan go'yoki xayrlashgandek bo'lamiz. Islom da'vati mukammallashib, vaziyatni ustidan payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam to'la hukmronlikni o'z qo'liga olgach,
Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning vujudlaridan hayot hamda tiriklik bilan vidolashuv belgilari zohir bo'la boshladi. Bu holat uzotning so'nggi so'zlari, ba'zi qilayotgan ishlaridan yaqqol ko'rinib turar edi. Hijriy 10-yil yili Ramazon oyida 20 kun e'tikofga o'tirdilar. Odatlar bo'yicha har yili faqat 10 kun e'tikofda o'tirar edilar. Ammo bu yili 20 kun o'tirdilar. Mana shu yili Qur'onni Jabroil alayhissalomdan 2 marotaba o'tkazib oldilar. Har doim 1 marta xatm qilardilar, 2 marta o'tkazdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hijriy 11-yil yilning safar oyi boshlarida Uhud maydoniga bordilar. Tiriklar va hayotdan ko'z yumganlar bilan vidolashuvchi kishidek shahidlar haqqiga duo qildilar. Uhuddagilarga qarab duo qilib, ularning haqlarida o'sha yerda iliq gaplarni gapirdilar. So'ng masjidga qaytib keldilar. Masjidga qaytib kelib, minbarga chiqdilar va ularga qarab mavisa qilar ekan, sahobalarga qarab shunday dedilar: "Men sizlardan oldin borib turaman va men sizlarga guvohdirman. Qasam ichib aytamanki, men hozir hovuzimga qarab turibman, ya'ni hovuz Kavsarimga qarab turibman. Menga yer xazinalarining kaliti ato etildi. Qasamki, mendan keyin sizlarni mushrik bo'lib ketishingizdan qo'rqmayman, balki o'sha yer xazinalarini deb talashib tortishingizdan qo'rqaman", dedilar. Shu kunlari yarim tunda Baqi qabristoniga bordilar. U yerda yotganlarga istig'for aytdilar va ularga qarab "Assalomu alaykum, ey ahli qubur. Sizlar duch kelgan narsalar kelajakdagi insonlar ro'paro keladigan narsalarning ichida eng yengili. Qorong'u tun zulmati kabi endi fitnalar biri ikkinchisini quvib kelmoqda. Keyingisi avvalgisidan yomonroq", dedilar. Va qabr ahliga qarab "Bardam bo'linglar. Albatta biz ham sizlarni ortingizdan yetib oluvchimiz", dedilar. Bu holat Rasulimiz alayhissalotu vassalamni go'yoki bu dunyodan ketishga taraddud ko'rishlari edi. Hijriy 11-yil safar oyining 28-chi kunida, dushanba kuni, Rasulimiz alayhissalotu vassalam Baqi qabristoni yonida bir janozada ishtirok etdilar. Janozadan qaytib kelayotganlarida birdan boshlariga qattiq og'riq kirib ketdi. Istimalari ko'tarilib ketdi. Istimalari shu qadar ko'tarildiki, ustiga bog'lab qo'ygan matoni ustidan ham bilinib turardi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam bemorliklari boshlangan kundan boshlab shu kundan 11 kun odamlarga imom bo'lib namoz o'qib berdilar. Kasalligi esa hammasi bo'lib 13 yoki 14 kun davom etdi. Boshlari og'rib uyga kirib bordilar. Kirsalar Oyisha onamiz "Voy boshim" deb o'tirgan ekanlar, o'zlarining boshini og'rib turganini ko'rdilarda "Sen emas, meniki voy boshim" dedilar. "Meni boshim qattiq og'riyapti" dedilar. Shunda "Sizni ham boshingiz og'riydimi ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam" deb so'radilar Oyisha onamiz. Aytdilarki, odatda payg'ambarlar hamma narsada boshqalarga nisbatan ko'proq bo'ladi dedilar. 2 marta qattiqroq og'riydilar, og'risa ham dedilar. Haqiqatda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning boshlari qattiq og'riyotgan edilar. Oyisha onamizga qarab "Og'risang, Allohdan so'ra, men hayotligimda olamdan o'tib olsang, seni janozangni o'zim o'qigan bo'lardim" dedilar. Oyisha onamiz bir oz bu gapga xafa bo'ldilar. "Ha, mendan keyin boshqalar ayollar bilan qolasizda" dedilar. Rasulimiz esa mayingina tabassum qilib kulib qo'ydilar. Haqiqatda Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'zlarini janoza o'qishligidan, u zotni qabrga qo'yishligidan ortiqroq baxt yo'qligini keyinchalik Oyisha onamiz tushungan edilar. Shunday qilib kasallik avj ola boshladi. Rasulimizning so'nggi haftasi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning betobliklari ancha og'irlashib qoldi. O'sha paytda ham ayollarni uylariga birma-bir borar haqqini ado qilardi. Maymuna onamizning uylariga kelganida qayta-qayta so'radilar. Kasallari ancha kuchayib ketganida onalarimizga qarab "Ertaga kimni uyida bo'laman o'zi?" dedilar. Hadi bu gapni so'raganlardan keyin barcha onalarimiz birlashib "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, qaysi uyda turishni xohlasalar shu uyni ixtiyor qilsinlar" dedi. Payg'ambarimiz alayhissalom "Unday bo'lsa meni Oyisha oldiga olib borib qo'yinglar" dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam umrini so'nggi kunlari suyuklik ayollari Oyisha onamizning uylarida o'tkazdilar. Maymuna onamizning uylaridan
Fazl ibn Abbos radhiyallohu anhu va Ali ibn Abi Talib radhiyallohu anhuning yelkalariga osilgan holda basur yurib Oyisha onamizning uylariga bordilar. Sahobalar aytadilarki, Rasulimiz alayhi salatu vasallam fazl bilan Hazrat Ali'ning yelkasiga qo'llarini qo'yib ketayotganda oyoqlarini yurib emas, oyoqlari bilan go'yo yer chizib osilib Oyisha onamizning uyiga kirib bordilar. Oyisha onamizni oldilariga kirganlaridan keyin yotib qoldilar. Oyisha onamiz to'xtamasdan Falaq va Nos surasini o'qir va Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'rgatgan duolarni o'qib, go'yoki mani qo'limdan sizni qo'lingizni o'zi tabarruk deganlaridek Rasulimizning qo'llariga dam solar va bun bilan Rasulimizning tanalarini surkab qo'yardilar. Dunyodan o'tishlaridan 5 kun oldin, chorshanba kuni, dardlari kuchaydi. Badanlardagi istima haroratini balandligi, og'riqni zo'ridan hatto Rasulimiz alayhi salom hushidan ketib qoldilar. O'zlariga kelgach, menga 7 ta quduqdan suv olib kelinglar dedi. 7 tadan 7 xil quduqdan nechta suv olib kelishni buyurdi. Nega bunday qildilar, o'zlari bilardilar. 7 ta suvni olib keldilar va o'sha 7 ta suvni og'zini berkitgan olib kelgan holatida tog'ariga chiqib turdilar. Oyisha onamiz ustidan quydilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni ustidan to'xtamay quydilar. Oxir bo'ldi, bas degunga qadar quyib turdilar. U zotni bir tog'ariga o'tkazib qo'yishdi. Shunda ustilariga quyib bo'lganlardan keyin payg'ambarimiz alayhisolam bir oz yengil tortdilar. Yelkalarini bir choyshab bilan o'ragan va boshlariga yog'li mato bilan bog'langan latani bog'lab masjidga bordilar. Masjid tomon kirdilar, minbarga o'tdilar. Bu oxirgi marta minbarga o'tirishlari edilar. Sahobalarga qarab, yaqinroq kelinglar. Sizlarga aytib qo'yadigan gaplarim bor dedilar. Hamma sahobalar duv etib Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga keldilar. Ularga qarab, mening qabrimni ibodat qilinadigan butga aylantirib olmanglar dedilar. Sahobalarning ko'ziga yosh kela boshladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab vasiyat qildilar. Ajib so'zlarni gapirdilar. So'ngra sahobalarga qarab, endi azizlarim, kimni orqasiga men birortasiga darra urib qo'ygan bo'lsam, aziyat yetkizgan bo'lsam, mana orqamga urib olsin, qasosini olsin. Kimni haqoratlab obro'sini to'kkan bo'lsam, mana meni ham obro'yimni to'kib o'chini olsin. Kimdan dunyo qarzim bo'lsa, mendan qarzini olsin dedilar. Sahobalardan bu gapni eshitganlardan keyin payg'ambarimiz alayhisalom yana qaytarib aytdilarki, agar kimda meni haqqi bo'lsa, u haqni so'ragan odam sizlarning ichingizda eng yaxshi odam bo'ladi dedilar. Bir sahoba o'rinlaridan turib, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, sizda mana 3 dirham haqqim bor dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom, ey Fazl, tezda 3 dirham bering dedilar. Sahobalar u kishiga qarab, qanday bo'ldi axir? Sen Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan 3 dirham so'rading-a deyodilar. Eshitmadinglarmi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, kim shu ishni qilsa, sizlarni eng menga yaxshilik qilganinglar, eng yaxshilar bo'lasizlar dedi-ku. Men shuning uchun buni qildim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yana qaytib ulardan so'radilar. Biror bir kishiga azor berib qo'ygan bo'lsam, biror bir kishini menda qasdi bo'lsa olsin dedilar. Qiyomatga qolmasin dedilar. Shu payt sahobalar ichida Ukkoshi ibn Muhsin degan bir sahoba bo'lardilar. Bu sahoba ashray mubasharadan tiriklik mahalda jannatiligini xabari berilgan sahobalardan biri. O'rinlaridan turdilarda ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar. Bir necha marotaba so'raganingiz uchun o'tira olmasdan turdim. Qaysidir bir jangda edik. Siz qasdanmi yoki noqasdanmi bilmayman, meni belimga birmasdan qamchi urib yuborgansiz dedi. Mana shu mening haqqim bor dedi. Payg'ambarimiz alayhisalom albatta men qasdan qilmayman, adashib qilgan durman ukosha dedilar. So'yla chaqirdilar da ke dedilar. Mana belim senga muntazir. Qastingni ol dedi. Sahobalar hammalari hayratlanib ketdilar. Bu qanday gap dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va boshqa sahobalar ey Ukosha, axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni urasanmi dedilar. Mana meni belimni ur. Mana jonim senga fido bo'lsin deganidilar. Payg'ambarimiz alayhisolam hammalariga sizlar aralashmanglar. O'tiringlar joyingizga dedi. Kim Ukosha, qastingni ol dedi. Ukosha keldi, qo'liga qamchini oldi. Sahobalarda nafaslari tiqilib qolgan. Hammalari hayron. Nahotki butun olamlarga rahmat bo'lgan zoti bo barakotni belliga hozir qamchi urilsa. Nahot Ukkosha shunchalikka borsa. Hamma hayron. Rasulimiz alayhisolatu vasallamning oldilariga kelgan Ukkosha radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolamga qarab, "Ya Rasululloh, ming bor uzr so'rayman. Siz meni urganingizda tanam yalang'och edi.
siz esa ko'ylagingiz bilan turibsiz. Ustingizdagi choyshabingizni oching dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom shundaymi dedilar. Mana deb tanasini ochdilar. O'rgin endi dedi. Shu payt u qosha qamchisini yerga tashladi-da cho'kka tushib Rasulimizning bellariga yuzlarini tekkizib o'pdi. Yuzlarini surkab yig'ladilar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, ota-onam sizga fido bo'lsin. Sizni urgani kim jur'at qilar edi? Sizni tanangizga mani tanam tegib qolsin va bu men uchun qiyomatda rohat bo'lsin dedim deb yig'lab yubordilar. Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bilan eng oxirgi marta ko'rishishi, vidolashishi va oxirgi marta bu zotning muborak tanasiga uning yuzlarini tegishi edi. Sahobalarning ko'zlariga yosh keldi. Uqosha esa mana shu ishi bilan o'ziga yana bir karra jannati ekanligini nishonasini xulqi bilan ko'rsatdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarga vasiyat qildilar. Ularga qarab sizlarni ansonlarga yaxshilik qilishga buyuraman. Chunki ular mening eng yaqin va sirdos kishilarimdir. Ular o'z zimmalaridagi vazifalarini to'kis ado etdilar. Endi oladigan mukofotlari qoldi. Shunday ekan, ulardan yaxshilik qiluvchilar tomon oshiqinglar, yomonlik qiluvchilarni kechiringlar dedilar. Yana bir rivoyatda payg'ambarimiz alayhisalom ularga qarab odamlar ko'payadilar, ansoriylar esa kamayadi. Hatto taomning tuziga o'xshab kam bo'lib qoladilar. Kimki birovga foyda yoki zarar yetkaza oladigan vazifaga tayinlansa, ularning yaxshilar tomon oshiqsin va yomonlarini kechirsin dedilar. Keyin bir gap aytdilar. Sahobalarga qarab Alloh bir bandasiga istagancha dunyo nozi ne'matlardan ato etdi yoki uni olishlikni buyurdi yoki o'zining huzuridagi narsasini, jannatni, o'zini didorini, ixtiyorini berdi. Banda Allohning huzuridagi narsani tanladi dedilar. Abu Said Khudri radhiyallohu anhu aytadi, sahobalar shunda xursand bo'lib turganda Abu Bakr Siddiq yig'lab, "Ota-onam sizga fido bo'lsin ya Rasululloh" deb yubordilar. Sahobalar hayron bo'lib, "Nega unday deyapsiz ya Abu Bakr Siddiq?" dedilar. Axir payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam bir odamga istagancha dunyo nozi ne'matlardan ato etdi yoki uni olishlikni buyurdi yoki o'zining huzuridagi narsasini, jannatni, o'zini didorini, ixtiyorini berdi. Banda Allohning huzuridagi narsani tanladi deyapti-ku deganlarda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yig'lab turib, "Bu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning o'zlari ku" dedilar. Demak, Rasulimiz alayhisolatu vasallam bizni tashlab ketishlikni ixtiyor qilibdilar, tushunmayapsizlarmi dedilar. Bu esa payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sahobalar ichida eng olimi ekanligidan nishona edi. Shuning uchun Rasulimiz alayhisolatu vasallam shundan so'ng sahobalarga qarab, "Albatta odamlar ichida menga Abu Bakrdan ko'ra hamrohlik qilishda va mol-mulkini sarflashda marhamatliroq bo'lgan biror kishi yo'q" dedilar. "Agar men Robbimdan boshqasini halil, ya'ni yaqin do'st qilganimda edi, albatta Abu Bakrni halil qilgan bo'lar edim" dedilar. Lekin islomdagi birodarlik va mehr-muhabbat afzaldir. Ushbu masjidga tutash barcha eshiklar berkitilib yuborilsin, magaram Abu Bakrning eshigigina ochiq qolsin, chunki men uning eshigidan nur chiqib turganini ko'ryapman" dedilar. 4-chi kun, ya'ni Rasulimiz alayhisolatu vasallamning vafotlaridan 4 kun oldin, payshanba kuni edi. Dardlari yana og'irlashib qoldi. Shu holda bo'lsalar ham, "Kelinglar, men sizlarga bir narsalarni yozib beraman. Shundan so'ng sizlar aslo adashmaysizlar" dedi. Uzotning huzurlarida bir nechta kishilar, jumladan Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu ham bordilar. Hazrat Umar payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning dardlari zo'raydi, xat yozish uzotga og'irlik qiladi dedilar. Uzotga qarab, "Bizda Allohning kitobi bor, shuning o'zi kifoya qiladi" dedilar. Shunda uydagi turganlar tortishib qoldi. Ba'zi birlari qog'oz olib kelamiz dedilar, ba'zi birlar qog'oz keltirmaylik dedilar. Hazrat Umar tomon bo'lganlar bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisalom bu ixtilofdan xafa bo'ldilar-da ularni hujrani tark qilishlarini so'radilar. Chunki payg'ambarimiz alayhisalomning eng yomon ko'rgan narsalari ixtilof qilishlik edi. Shu kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning dardlari og'ir bo'lishiga qaramay, to shu kun, ya'ni vafot etishlaridan 4 kun oldin payshanba kunigacha barcha namozlarni o'zlari imom bo'lib o'qib berdilar. O'sha kuni shom namozini ham o'zlari o'qib berib, unda Zam suraga Mursalot surasini qiroat qilib berdilar. Ammo xufton paytiga borib, dardlari zo'rayib ketdi. Masjidga ham chiqa olmadilar. Oyisha onamizga qarab, "Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam odamlar namozni o'qidilarmi, Oyisha?" dedilar.
Oysha onamiz, yo'q ya Rasululloh, ular sizni kutishmoqda dedilar. Unda bir idish suv olib beringlar dedilar. Bir suv olib kelindilar, ustidan quydirib g'usl qildilar. Keyin o'rinlaridan turib yotib, qushlardan ketib qoldilar. O'zlariga yana kelib, "Ey Oysha, odamlar namoz o'qidilarmi?" deb so'radi. "Yo'q ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, o'zlarini kutyaptilar" dedi. "Menga suv olib kelinglar" dedilar. Yana ustiga suv quydirdilar. Yana turganidilar. Yana xushidan ketib qoldilar. Yana o'zlariga kelib, "Oysha, odamlar namoz o'qib bo'lishdimi?" dedilar. Oysha onamiz yig'lab yuborib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, ular sizni kutmoqdalar" dedilar. Yana suv quydilar. 3-chi marta shunday bo'lganidan keyin yotib qoldilarda, "Aytinglar, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarga imomlik qilib bersin" dedilar. Shu kundan e'tiboran Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu 17 namozga imomlik qildilar. Oysha onamiz bu gapni eshitib, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamga kelib, "Ya Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, otam Abu Bakrni o'rniga boshqasini o'tkazaylik. Otam Abu Bakr Siddiq juda ham ko'ngillari nozik odam. Mehrobda sizni oldingizga o'tganda yig'lab ovozlari chiqmay qoladi" deb otalarini ehtiyot qildilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imomlikka o'tsinlar dedilar. 3 marta qaytarsa ham 3 marta Oyisha onamiz iltimos qilib turdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ularga qarab, "Sizlar xuddi Yusuf alayhisalom qissasidagi ayollarga o'xshaysizlar" dedilar. Abu Bakrga aytinglar, odamlarga imom bo'lib namoz o'qisin dedilar. Bu gapdan keyin chora qolmadi. Shundan keyin Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga amr qilindi. U zot imomlikka o'tdilar. Bazur o'tdilar, Oyisha onamiz to'g'ri aytgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mehrobga borar ekanlar, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning o'rniga imomlikka o'tayotganda yig'laganlardan ovozlari tiqilib qoldilar. Vafotlardan 3 kun oldin payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobalarga, azizlarga ba'zi vasiyatlarni qilar ekan, ularga qarab, "Ogoh bo'linglar, har biringiz Allohga yaxshi gumon qilgan holda vafot etinglar" degan gaplarni gapirdilar. Vafotlardan 2 kun oldin, shanba kuni, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam biroz o'zlariga keldilar va 2 kishining yordami bilan peshin namoziga chiqdilar. Bu payt Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu sahobalarga imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Ular Rasulimiz alayhisolatu vasallamni ko'rib, ortga chekinmoqchi bo'lganida Rasulimiz alayhisolam "O'rningda tur" deb qo'llar bilan mundoq ishora qilib qo'ydilar. "Meni uning yoniga o'tkazinglar" dedilar. U zotni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni chap tomoniga o'tkazdilar va payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam namoz o'qiy boshladilar. Abu Bakr radhiyallohu anhu ixtido qilib odamlarga u zotni takbirlarini eshittirib turdilar. Vafotlaridan 1 kun oldin, yakshanba kuni, Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zini qullarini ozod qildilar. Oysha onamizga chaqirib, "Bisotimizda qancha pul bor?" dedilar. 6 yoki 7 dinor pullarimiz bor" dedilar. "Musulmonlarga sadaqa qiling" dedilar. "Uydagi hamma narsalarni hadiya qiling" dedilar. O'sha kuni tunda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oysha onamizga fonusga quygani yog'i yo'qligidan bir ayolnikidan ozroq chirog'imizga yoq quyib berib tursin deb so'rashlikni buyurdilar. O'sha kuni Rasulimiz alayhisolatu vasallam oilalarini ovqat bilan ta'minlab turishlik uchun bir yahudiyga 30 so arpa evaziga o'zlarini sovutlarini garovga bergan edilar. Dushanba kuni odamlar bomdat namozda turgan edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu imom bo'lib namoz o'qiyotgan edi. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Oysha onamizning hujrasidagi pardani ochib qaradilar. Sahobalar saf tortib turibdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam bazo'r hujra oldiga kelib, pardani ochib shundoq qaradilar. Sahobalarni saf tortib namoz o'qib turganini ko'rib, ularga qarab tabassum qildilar, jilmaydilar, go'yoki ular bilan xayrlashdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan chiqqan nur, u zotni muborak muattar hidlari, u zotni tabassumini musulmonlar hammalari sezib turdilar. Hatto ba'zi birlari namozlarini buzib yuborib, Rasulimiz alayhisolatu vasallamning namozga chiqmoqchi bo'lishliklarini xohladilar. Lekin Rasulimiz alayhisalom ularga "Namozinglarni davom ettiringlar" deb ishora qildilar. Pardani tushirdilar. Azizlar, bu parda sahobalar bilan xayrlashish pardasi edi. Eng oxirgi marta qaralgan nigoh edi.
eng oxirgi marta sahobalariga tushgan nur edi. Pardani yopdilar da uylariga kirib ketdilar. Shundan so'ng payg'ambarimiz alayhisalom keyingi namoz vaqtiga yetmadilar. Choshgoh vaqti edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizni chaqirtirdilar. Uni quloqiga bir nimalar deganidilar, Fatima onamiz yig'lab yubordilar. Keyin yana chaqirib quloqlariga yana bir narsa deganidilar, bu safar u zot xursand bo'lib ketdilar. Oyisha onamiz aytadilarki, biz keyinchalik Fatima radhiyallohu anhodan nega shunday bo'lgan edi deb so'raganimizda, u zot va barakat menga kelib, kasalligi sabab vafot etishlarini aytganda, men yig'ladim. Keyin quloqimga, qizim yig'lamagin. Ahli oilalarim ichida birinchi bo'lib men sen bilan ko'rishaman deganlardan keyin xursand bo'lib kuldim dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Fatima onamizga butun olam ayollarining sayyidasi ekanidagi xush xabarni ham aytdilar. Fatima radhiyallohu anha rasulimiz alayhisolatu vasallam boshlaridan o'tkazayotgan dardni qattiqligini ko'rib yig'lab yubordilar. Otajon, dard alamlarda qoldingiz, og'riyapsizmi dedilar. Alam tortyapsizmi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom, qizim, bugundan keyin otangga bunday dard tortishlar bo'lmaydi dedilar. So'ngra Fatima onamizga iltimos qilib nabiralari Hasan va Husaynni chaqirtirib keldilar. Ularni bag'rlariga bosib o'pdilar. Ularga asta vasiyat qildilar. Doimo yaxshilik qilishlikka buyurdilar. Boshqa ayollarni ham chaqirdilar. Ularga pand va nasihat qildilar. Ular bilan xayrlashdilar. Og'riq tobora kuchayib borardi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam Haybarda ovqatga qo'shilgan zaharni yegan ta'sirini sezib turardilar. Hatto u zot, ey Oyisha, Haybarda yegan taomga qo'shilgan zahar alamini hozirgacha tortyapman deb qo'yardilar. Yuzlariga yo'l-yo'l yopinchiqlarini tashlab olgan edilar. Nafaslari bo'g'ilib ketsa, yuzlarini ochar va mana shu holda turib ham oxirgi so'zlari va vasiyatlarini bayon etardilar. Odamlarga aytinglar, namozga ehtiyot bo'lsinlar, namozda mahkam bo'lsinlar, qo'l ostidagilarga rioya qilsinlar deb vasiyat qilardilar. Shu payt payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam endi o'zlari bilan o'zlari ovora bo'lib qoldilar. Oyisha onamiz u zotning boshlarini quchog'iga oldi. Oyisha onamiz aytadilarki, Allohning menga ato etgan in'omi bu Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mening uyimda, mening kunimda va mening bag'rimda jon berganlaridir dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'sha holatda yotganlarida Abdurrahmon, ya'ni Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu o'g'illari kirdilar. Uning qo'lida misvak bor edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam misvakka qarab turganlarini ko'rib Oyisha onamiz, "Ya Rasululloh, misvak qilasizmi?" dedilar. Rasululloh boshlari bilan "Ha" deb ishora qildilar. Misvakni olib beruvdilar, qattiq ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallamda misvakka bo'lgan ishqlarini ko'rgan Oyisha onamiz, "Tishimda yumshatib beraymi?" dedilar. "Ha" dedilar. Oyisha onamiz misvaklarini olib og'izlarida yumshatib berdilar. Va oxirgi marta Oyisha onamizning so'laklari bilan Rasulimiz alayhisolatu vasallamning so'laklari qo'shilib ketgan edi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam shu holatda yotarkan La ilaha illalloh, albatta o'limning talvasasi bor, o'limning sakaroti bor deb qo'yardilar. Misvoy qilganlardan so'ng qo'llari yoki barmoqlarini ko'tarar, ko'zlarini shifga qaratar va lablari qimirlay boshlardilar. Shu holatda ham Oyisha onamizga vasiyat qilardilar. Bismillahirrohmanirrohim. Rasulimiz alayhissalotu vassalamning bu dunyodan ketishlari ummatning yetim qilish holatlariga ham yetib keldik. Azizlar, shaxsan men uchun qancha-qancha mu'izalar, qancha-qancha xutbalar qilgan bo'lsam-da, eng og'ir xutba, eng og'ir mu'iza Rasulimiz alayhissalotu vassalamning jon berishlarini aytish. Mana shu holatni ifoda qilar ekanmiz, Rasulimiz alayhissalotu vassalamga bo'lgan muhabbatimiz yanada ziyoda bo'lishligini Allohdan so'rab, eng oxirgi nafaslari, eng oxirgi hayotlarini sizlarga izhor qilaman. Rasulimiz alayhissalotu vassalam Oyisha onamizning ko'ksilariga boshini qo'yib yotibdilar. Oxirgi marta misvak qildilar. Muattarlandilar, xushbo'ylandilar, Allohni huzuriga misvak qilgan holatda borishlikni ixtiyor qildilar. Qandaygan pokiza zota, qandaygan ozoda zot, Allohni huzuriga dunyodan jon berishdan oldin ham
muattarlanib boradigan zot. Allohim, mana shunday zotga bizni ummat qilganing uchun o'zingga shukronalarimiz bo'lsin. Rasulimiz alayhisolatu vasallam musvoy qilib bo'ldilar, yana qiynalar, jonlari og'rir edi. Ba'zan shu darajada bo'lardiki, qo'llarini suvga tiqib, idishga olingan suvda yuzlarini artar, Oyisha jon berishni talvasasi bo'ladi, uni aziyati bo'ladi. Jon berish qiyin deb qo'yardilar. Oyisha onamiz esa Rasulimiz alayhisolatu vasallamning mahkam bag'rlariga bosib, boshlarini silab turardilar. Onajon, ey Oyisha onamiz, qandaygam jasoratli ayolsiz, qandaygam quvvatli ayolsizki, Rasulimiz alayhisolatu vasallamni Azroil alayhissalom ruhini olayotganda qarab turishlikdek jasoratga ham ega bo'lgan biz ummatning onasi siz Oyisha-yi Siddiqadan Allohning o'zi rozi bo'lsin. Mana shu holatda Rasulimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga Usoma ibn Zayd kirib keldilar. Yoshlik chog'larida xuddi o'z nabirasidek ko'rgan bu sahoba yoshi o'smir yoshiga yetgan. Go'daklik chog'ida Rasulimiz alayhissalotu vasallam erkalatgan va eng suyuklik sahobalaridan o'zining qulini o'g'li bo'lishiga qaramasdan go'yo nabirasidek yaxshi ko'rardilar. Mana shu sahoba oxirgi marta Rasulimiz alayhissalotu vasallamning oldilariga kirib keldilar. Kirsalar Oyisha onamizning yelkalariga, ko'ksilariga boshini qo'yib yotar, og'ir og'ir nafas olardilar. Usoma salom berib, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam" dedilar. Qarangki azizlar, hali hech kim birortasi qola olmagan narsani so'radilar. Eng oxirida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu dunyodan tashlab ketayotganlarida, dunyodan o'tayotganlarida Usomani so'ragan narsasini qarang, "Ya Rasululloh, menga duo qiling" dedilar. Payg'ambarimiz alayhissalom Usomani yaxshi ko'rganligi uchun so'zlarini qaytara olmadilar. Duo qilishlikka madorlari bo'lmadi. Qo'llarini osmonga ko'tarib yuqori qilib ishora qildilar. Oyisha onamiz, "Seni duo qildi Usoma" dedilar. Usoma ko'zida yosh, qalbi mahzunlik bilan hujrani tark qildi. Rasulimiz alayhissalotu vasallam va Oyisha onamizning o'zlari qoldi. Oxirgi nafaslar, oxirgi yurak urishlar. Oyisha onamiz mahkam bag'riga bosib turar ekan, dunyoda eng buyuk bir ishni qilyotdilar. Dunyodagi eng suyukli habibini ko'ksi ustida mahkam ushlab xayrlashyotdilar. Rasulimiz alayhissalotu vasallam o'xtin o'xtin nafas oldilar va birdan bal rafiqul a'la, bal rafiqul a'la deb qo'yardilar. Balki Rasulimiz alayhissalotu vasallam rafiqul a'loga, rafiqul a'loga deyardilar va shu holatda qo'llarini yuqoriga ko'tarar, la ilaha illalloh deyar va Oyisha onamizning bag'rlariga mahkam yopishardilar. Oyisha onamiz aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni peshonalaridan ushlab mahkam bag'rimga bosib turdim. Shu payt u zot oxirgi nafaslarini oldida boshlari bilan shundoq ko'ksimga egilib qoldi. Nafaslari to'xtadi, yuraklari to'xtadi. Man nima qilishni bilmay qoldim dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam vafot etdilar. Asta boshlarini yerga qo'ydim. U zotning og'izlaridan muborak so'laklari meni tanamga ham tekkan ekan. U zotdan chiqayotgan muattar hid shunda yotkizdim dedilar. Ayol ekanman, o'zimni boshqara olmay qoldim. Zero musibat yetganda o'zingizlarni qo'lga olinglar deb o'rgatgan bo'lsalar ham yuzimni shapatalashimga to'g'ri keldi. Yuzlarimni urib yig'ladim. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ketdingizmi? Vafot qildingizmi deb yig'ladim. U zotning yig'laganlarini eshitib tashqarda poylab turgan sahobalar qo'rqib ketdilar. Birdan Madina masjidida to'lib turgan sahobalarni hammalari bildiki, Oyisha onamiz yig'laganlaridan ular dunyodagi eng og'ir musibatga uchrabdilar. Birdan ovoz chiqib ketdi. Azizlar, Madina yig'iga to'ldi. Madina qorong'u zulmatga botib ketdi. Bir paytlar Rasulimiz alayhissalotu vasallamdan judo bo'lganda oddiygina bir yog'ochdan bo'lgan minbar yig'lagan bo'lsa, endi insonlar qanday yig'lamasin? Odamlar yig'ladilar. Osmon zulmat ichida. Anas radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasulimiz alayhissalom Madinaga kelganda insonlarni xursand bo'lganidaqa xursandchiligini ko'rmagan bo'lsam, olamdan o'tganlaridagi qayg'usini ham boshqa ko'rmaganman dedilar. Eng qayg'uli kun shu kun bo'lgan. Butun odamlar o'zini yo'qotdi.
bir-birlarga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etibdilar degan gapni eshitishi bilan odamlar nima qilarini bilmay qoldilar. Ba'zilar o'tirib qolgan, ba'zilar gapira olmay qolgan, ba'zilarining yig'ilari ovozdan chiqmay qolgan, nima qilarini bilmay qoldilar. Hatto eng quvvatli bo'lgan, eng shijoatli bo'lgan Hazrat Umar radhiyallohu anhu ga bittasi kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tibdilar deyishi bilan qo'lidagi qilichlarni xinidan chiqardida, kim shunday desa qo'lini chopaman, kim shunday desa oyog'ini chopaman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'lmaydilar. U zot xuddi Musa alayhisalom ketib qavmiga 40 kundan keyin qaytib kelgandaqa keladilar. U zot o'lmaydilar deb baqirardi. Sahobalar o'zini yo'qotgan, hamma qayg'u alam ichida qoldi. Faqatgina Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu gina o'zlarini ushladilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni yaxshi bo'lib qoldi deb umid qilib uylariga ketuvdilar. Xabar kelgandan keyin chopib keldilar. Kirsalar Oyisha onamiz o'tiribdilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam yotibdilar. Ustilariga choyshab yopib qo'yibdi. Bir paytlar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu kirganda shu yerda ey Abu Bakr deb kutib olgan, tabassumla gaplashgan, kelganlarda suhbat qilgan soat ustilarida choyshab yopiliq turibdi. Abu Bakr Siddiq basur oldilariga keldi. Yuzlarini shunda ochdi. Peshonalaridan o'pdi. Yuzlaridan o'pib turib, yig'lab turib aytdilarki, "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, anta tibta hayyan va mayyitan" dedilar. "Ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, siz hayotligingizda ham shunday go'zal edingiz, mayitligingiz ham go'zal" dedilar. Peshonalaridan o'pdilar. Yuzlardan o'pdilar, soqollarini siladilar, vidolashdilar, ko'zlardan yosh oqizib, o'pib-o'pib yana ustiga choyshabini yopib qo'ydilar. Tashqariga chiqdilar. Umar radhiyallohu anhu to'xtamasdan yana baqirardi. Oldilariga keldilarda, "To'xtang ey Umar, baqirming" dedilar. Baqirdilar, "Kim Rasulullohni o'ldi desa chopaman" deb turibdilar. Birdan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu odamlarini chaqirdilar. "Ey odamlar, ya Yuhannas, bu yoqqa kelinglar" dedi. Hamma keldi. Agar Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu shunda jasorat ko'rsatmaganlarda, shunda o'zlarini ushlamaganlarda ummat holi nima bo'lardi-kin bilmaymiz. Ularga qarab aytdilarki, "Ey odamlar, kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamga ibodat qilayotgan bo'lsa, u zot olamdan o'tdilar. Ammo kim Allohga ibodat qilayotgan bo'lsa, u Alloh hamisha tirikdir" dedi. Mana bu gapdan keyin odamlar o'ziga keldi. Qur'on oyatlaridan Rasulimiz alayhissalatu vassalam va butun bashariyatni olamdan o'tishligi haqidagi xabarlardagi oyatlarni o'qib Hazrat Umar radhiyallohu anhuda tishlantirdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu shu gaplardan keyin qo'lidagi qilichini yerga tashladi. Yerga o'tirib oyog'ini boshqara olmay o'tirib qoldi. Voz tortib yig'lab yubordi. Hamma yig'ladi. Qanday ham yig'lamasin azizlar, axir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam olamdan o'tdilar. So'ng Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu va barcha sahobalar eng mashhurlari, kattalari Rasulimiz alayhissalotu vasallamning hujralariga kirdilar. O'zlarida yosh, qalblar mahsullik bilan kirdilar. Boshlari qotib qoldilar. Nima qilamiz? Qanday yuvamiz? Qanday kafanlaymiz? Axir Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu haqida bizga aytmaganlar, aytilmagan narsa haqida ilmimiz yo'q. Nima qilamiz deb turdilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu aytdilarki, "Men eshitganman, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, qaysi payg'ambarning joni qayerda olinsa, shu yerga dafn qilinadi. Mana shu joyga dafn qilamiz" dedilar. "Ammo yuvishlikchi, qanday g'usl qildiramiz? Nihoyat Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni kiyimlarini yechamizmi?" dedilar. "Nima qilamiz?" Hammalari o'tirib o'ylanib turdi. Ibn Kasirni Al-Hidaya va Al-Bidaya kitobida berishcha ularni mayin bir uyqu olib qoldida. Shunda uxlab qolishdi. Birdan ovoz keldi. Rasulimiz alayhissalatu vasallamni kiyimlarini yechmasdan g'usl qildirilsin degan ovoz keldi. O'zlariga keldilarda bu Alloh haqq azza va jallaning amri ekanligini bilib hammalari yig'ladilar. Rasulimiz alayhissalatu vasallamni kiyimlarini yechmasdan g'usl qiladigan bo'ldilar. Amakilari Abbos radhiyallohu anhu ikki o'g'illari bilan Rasulimizning muborak jasadlarini ko'tarib u yoqdan bu yoqqa almashtirib turdilar. O'sha holatda Hazrat Ali radhiyallohu anhu yuvib turdilar. Payg'ambarimiz alayhissalatu vasallamning Shukron degan qullari va Usoma ikkalalari suv quyib turdilar. Hazrat Ali esa qo'llari bilan yuvdilar. Yuvar ekan Hazrat Ali yig'lab turib aytdilarki, "Tiriklikda ham muattar edingiz, mayitingiz ham muattar. Hamma yoqda muattar hidlar tutib ketdi." U Rasulimiz alayhissalatu vasallamning jannat hidlari edi. Yuvib kafanlashganlardan keyin hamma kirib birin ketin janoza o'qidi.
Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'a cemaat bulup cenaze okulmayan 10-10'dan kirip her birileri yalgız yalgız cenaze okup çıkıp gitkenler. Ta ki hammaları cenazeler okudular. Bana şu hale devam etti. Resulümüz aleyhissalatü vesselam 11. Hicri senenin 12. Rabbiyel avval günü düşenbe günü alemden ottiler. Çarşembe'ye otar günü de. Bazı duayetlerde ise çarşembe günü o şu tunge otar keçesi de dafın kılıngen dediler. Şimdi yine bir mesele turuldu. Kabirlerini kandiyi kılamız. Ahir bu zat Mekkelik. Mekkeliler yorma kabir kıladı. Medinelikler lahatli kıladı. Onlar aittiler ki taşkarıdan ikide gurkuğunu çakıramız. Biri yorma kıladigen, biri lahat kıladigen. Kaysinisi birinci gelse şunikini amal kılamız dediler. Lahat kılığı gurkuğu birinci bulup yetip geldi. O Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam üçün kabir kavlandı. Kandigen ağır işi de azizler bu. Resulullah üçün kabir kavlanış. Kavladılar. Ne çare? Cenazadan keyin ona şu lahatke koydular. Üstüge gışlarını vurup tıprağı taşladılar. Bu hanada oturgen Ayşe anamız aytadılar ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin dafın kılıngenini bir kürekler avazıdan, tıpraklar şirirlegeniden eşitkenimiz dedi. Fatime anamız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de kandı yıkılıp üstüge tıprağı taşlayıp sizler deyip yığlardılar. Bana şu halette dafın kılındılar, tıpraklarını tartıp buldular, hamma sahabeleri yığladılar. O Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bütün ümmetlerini taşlayıp şu günü gittiler. Muhterem azizler, Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ın hayatlarını kısmen örgendik. Kemçiliklerimiz bulsa Allah'ın özü geçirsin. Tesadduk ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin hayatınızın yapırışlıkta kemçilikli yol koygen bulsam, bana özürümünü kabul kılın. Şefaatinizde layık kılın. Zira sizin ayağınız aslidegi tuprak buluşlukke razımen. Lekin ne çare? Örgenmek maksatı da yapırdık. Kemçiliklerimiz bulsa Allah'ın af kılışını sorayımız. Ve sizden özür soruyoruz. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dünyada, Havz-ı Kevser boyda, ümmetlerinizi kütüp turganda, uzağa ülkede yaşayan, Uzbekistan diyarıda, 14 asır kegin dünyaya kilgen, ve sizini sevgen, 14 asırdan kegin bolsa ham sizini vefatinizge yığlagen, biz ümmetinizni ham şefaatinizge alışıyızı ümit kılıp kalemiz. Bu mevizeni eşitken, ve sizge salavat-ı salam aytkenlerini Allah'tan sorab kalemiz Rabbim. Hammalarımızı Resulümüz aleyhisselam'ın mübarek ravzelerde turup o zatke Esselamu aleyke ya Resulallah deyiştik bahtını nasip kılsın. Esselatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in.